Assalomu alaykum, yo'ldoshlar, sog'liqlar zo'rmi, sog' salomatmisizlar? Ishlar ketib yotibdi. Mana кухня ni ustini bostirdik. Shunchani ulli кухня bo'ldi bu. Xudo xohlasa. Кухня usti bostirildi, g'isht tashaldi, o'lang yaratildi, tena стекловата qo'yildi, tenidan пароизоляция qo'yildi, xudo xohlasa. Забор larni yıktım, akşam. Shamlar bilan, ibantar bilan sovuqlar urilsa, ibantar bilan ne bo'lsa, ish qilib shuni ishlab oladi bitta, xudo xohlasa. Ishlar ketib yotibdi. Ko'rganlaringizdek. Shularni o'ltirib o'tiribdilar, sovuqlarni. Aslan Temur manga hozir. Oppa! Потолок larni bostirib. Shunimiz кухня bo'ldi, xudo xohlasa. Hozir bu yerlardan suvoqlarni ursalar, dim bir shikki, dim bir нежный bo'lib chiqadi endi. Xudo xohlasa. Shuning gaplar. Bu yerda bir котёл xona. Котёл xonada bu yerda котёл, потёл, balabatar, склад, типа shuning bo'ladi bu yer. Assalomu alaykum, hurmatli elatdoshlar. Bu videomiz Kia K5 so'rab turgan do'stlaringizga kerak bo'ladigan video, manfaatli video bo'ladi. Assalomu alaykum yana bir bor. Hurmatli obunachilarimiz, Kia K5 GT Line varianti B biladigan bo'lsangizlar, Kia minadigan, Kia biladigan odamlar Kia K5 GT Line bu eng full pozitsiya bo'ladi. Eng full pozitsiya mashinamiz yurgan пробег i 54 ming kilometr yurgan, скорость lari четкий, xili rullari, панорамный люк, 360 gradus. Ey. Bitta bor bunda, ey. Управление si, сиденье управление, обдув, обогрев, head-up display. Bökiradi-ku bu, ey, bökiradi. Uy, uy, uy. Öküz, öküz. Haqiqiy öküz. Bir bökiltirib, ey, bökiltir, bökiltir. Uy, uy, ey. Nima motor turibdi bunda, ey, nima motor turibdi bunda? Bu mashinamiz ham sotuvda Malibu 2 Premier bu, to'g'rimi? Premier Abdul hamma o'zi bor. Abdul 50 ming yurgan, родной. 50 ming yurgan, родной, полный шумка bor mashinamiz ham. В общем, yomon ish qilib, mashinani yomoni bor. Iti. Bu mashinani 2021 bu, ha? 22. Ha, 22 Premier varianti bu, to'g'rimi? Premier varianti, краска si родной, bom, полный brom plenkalar, тонировка ruxsat, панорамный люк. Barak dedi keyifda bu gum. Bu ana, ashunday.